Xayrli kun hammaga. Yaxshimisizlar? Ko'ylagim qalay? O'zim tikdim. Yarashibdimi? Yoshim 22 da. Ha, qaynonam bilan yashaymiz. Tez kunda chiqib ketamiz biz ham. Katta o'zining birga yashaydi. Ay, Maftunaxon. Qani mushuk izimaligimda yo'qating. Men mushu nima sizga kelin qilganman, xo'pmi? Nimaga oyjon? Oy, butun ko'rpa toshlarimga chichibaribdi. Vay oli, yanami? Yemay qaray, siz menga do'stmisiz yo dushmanmisiz? Buni qo'l qarama, qo'lingizdan telefon tushmaydi. Nima buni siz tomosha qilib o'tiraveradimi, bekorchimi bilan? Boshqa qilib yashayapman bilan, ha? Siz ish qolib ketyapti, buni baraka top, buni ish tush qilasizmi siz? Bor, hamma ishingni qil. Bu primoy efirda o'tirmasdan, yo'l, sassuvlar.